Bugun yo'lingizga gullar poyandoz. Sezib sezmay o'tgan yillar poyandoz. Mehringizga tashna dillar poyandoz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum yaxshilardan yaxshi insonlarim. Yangi kun muborak. Ochiq osmon ostidagi jannat makon yurtimizda shukronalik onlarni nisholayotgan barchani muborak etamiz. Sizlar bilan Dil izhorim loyihasi ijodkorlari xizmatingizda va men boshlovchi Madinaxon yana bir qadrdon insonimizni xursand qilish uchun tayyorman. Bizda hayajonli daqiqalar qani ketdik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima qilyapsiz? Alaykum assalom. Opajonim, yaxshimisiz? Xayrli kunlar bo'lsin. Shukr. Imronbekni mumkinmi? Ha? Imronbekni mumkinmi? Tug'ilgan kuni bilan tabriklash uchun telefon qilayotgandik. Eshityapman. Mumkin oldimda Imronbek. Imronbek, qalaysiz assalom? Sizni bugungi shukronalik ayyomingiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan 3 yoshingiz bilan tabriklayman. Rahmat. Ayni damda sizlarni Dil izhorim loyihasi tug'ilgan kun tabriklaridan bezovta qilyapmiz. Rahmat. Imronbekni tabriklab, yaqinlaridan tabrik xatlari kelgan mehribon bobojonisi Aliyar hoji bobo, momajonisi Davlatoy hoji momo, otasi Panja aka, bobolari Oybek aka, Abdurahmon aka, Abdug'affor aka va To'ra aka, opalari Mumtoz Mahal, Muhlaroyim, Setora, Durdona, Munojot, Mushtaribonu, Shabnam, Shukrona, Samira, Muslima va akalari Javohir, Shahriyor, Shohjahon, Olchinbek, Zohidbek, Biloliddin Shoh, momolari Jamilaxon, Diloromxon, Shohistaxon, Nasibaxon va ukajonisi Mustafobeklar tabriklab, tabrik xatlar yuborganlar. Ijozat bersangiz, ulardan kelgan tabriklarni o'qib eshitirsam maylimi opajon? Mayli, rahmat. Rahmat, kattakon minnatdorman. Assalomu alaykum. Biz uchun juda ham qadrli bo'lgan jonim o'g'lim, dardkashim, dilkashim, mehribonam, hayotimiz quvonchi bo'lgan, ko'zlari yonib turguvchi, yuzlaridan tabassum arimaydigan jonim o'g'limiz, dunyodagi eng mehribon bo'lgan, biz uchun juda ham qadrli bo'lgan jonim o'g'limiz. Sizni bugungi shukronalik ayyomingiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Umringiz uzoq, tanajoningiz sog' va salomat bo'lsin. Mehrligim, chiroyli so'zligim, Allohim bergan sizdek go'zal farzandlarimizni, nabiralarimizni, rohatli kunlarda ko'rib yurishlik nasib qilsin. Sizlarning kamolingiz, sizlarning baxtingiz bizlar uchun eng katta ne'matdir. Jonim o'g'lim, dardkashim, dilkashim, jonim o'g'lim. Hamisha yaxshi yomon kunimizda yonimizda turadigan, ota-onasiga mehribon, bobo-buvilariga g'amxo'r, jonkuyar, yetuk, mukammal inson bo'lib yetishing. Bizlarga doimo rahmatlar olib beradigan, yurtga xizmat qiladigan, dinga xizmat qiladigan murattab qori yigitlardan bo'ling. Inshaalloh sizni chiroyli qilib o'qitib, ulg'aytirib, yurtga xizmat qiladigan yetuk insonlardan qilib tarbiyalashlik bizlarga nasib qilsin. Doimo sizning orqangizda rahmatlar eshitib berishlik bizlarga nasib aylasin. Qalbingizdagi barcha ezgu niyatlaringizga yetib yuring. Izlarni, rohatingizni ko'rib yurishlik o'zlarga nasib qilsin. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz deya ajoyib bo'lgan o'zlarini, dil izhorlarini Imronbek uchun yo'llaganlar va shunday she'riy maktub bilan: yillar kutdim, tunlarim bedor, ishqing uzra bo'ldimda bemor, berdi Alloh shukrimning ming bor. O'g'lim, sendan umidim katta, oppoq o'rab oppoq taradim, senga omad zafar so'radim, duo qildim, baxting tiladim. O'g'lim, sendan umidim katta, men yashadim, ko'rdim kunimni, g'am anduhga bulab tunimni, o'zing yorat, o'zing dilimni. O'g'lim, sendan umidim katta deya ajoyib bo'lgan o'zlarni
Dil izhorlarining va she'riy maktublarini aynan Imronbek uchun yo'llab o'tibdilar. Rahmat. Rahmat sizlarga ham. Alo, Eshityapman. Imronbekka atab bir yaxshi qo'shiq aytaysizlarmi? Ozoda Nursaidovaning Vodiyning qo'qoniga degan bir qo'shig'i bor-ku. Borib qoldim Vodiyning qo'qoniga degan. Asta hoy asta degan qo'shiq bor. Ana shuni bir imkoniyat bo'lsa qo'yib beringizlar. Adashib kirib qoldim Vodiyning qo'qoniga. Tilaklarimiz sizlarningizga ham hamroh bo'lsin nasib bo'lsa. Rahmat kattakon, sog' salomat bo'lib, shukronalik kunlarni a'lo kayfiyatda o'tkazib olinglar. Mayli, rahmat. Sizlarningizga. Borib qoldim Vodiyni qo'qoniga. Ey, adashib kirib qoldim Sharqiyni do'koniga. Bir kun borib qoldim ey Vodiyni qo'qoniga. Adashib kirib qoldim ey Sharqiyni do'koniga. Holvadan shirin so'zlab eritib yuragimni, holvadan shirin so'zlab eritib yuragimni. Do'konchi yigitasta ushladi bilagimni, do'konchi yigitasta ushladi bilagimni. Hay asta akam bunaqa asta, toshkonni tamannosi ko'nmaydi bir pasda. Boshingizda do'ppingiz, yuzingiz mullanamo. Boshingizda do'ppingiz, yuzingiz mullanamo. Layli parilar yo'lda mp3.net Layli parilar yo'lda nurda nima balo. Holvadan shirin so'zlab eritib yuragimni, holvadan shirin so'zlab eritib yuragimni. Do'konchi yigitasta ushladi bilagimni, do'konchi yigitasta ushladi bilagimni. Hay asta akam bunaqa asta, toshkonni tamannosi ko'rmaydi bir pasda. Hay asta akam bunaqa asta, toshkonni tamannosi ko'rmaydi bir pasda. Hay asta